3 ta qo'zichoq tug'di 3 soatlab oldin. Alloh barakasini bersin. Bu qo'yimiz ikkinchi tug'ishi. Mana shu yil noyabr oyida qo'shgan Tigr qo'chqorimizni qo'zilar tushib boshladi. Uchta uchta qo'zicha, uchalasi ham katta katta yaxshi tushgan. Uchalasi ham sog'lom. Bittasi qo'chqor, ikkitasi urg'och. Ikkalasi urg'och.